Botingni urasanmi? Shu котёл larni hech ham tushunmayman-da. Ey, nima bu oddiy котёл lar emas. Qo'qondan olib keltiryapman. Ko'mirda ham yonadi, gaz ham, elektrda ham yonadi. 22 ming so'm bilan 300 kvadrat metr maydonni isitaman. Metr. Keyin ana u zang bosgan pechkalar bilan bir umrga xayrlashaman. Pechkani nima aybi bor? Metr, men seni aytayotganim yo'q. Sen pechkalarning pechkasisan, og'ayni. Mayli, xijolat bo'lma. Menga ham shu Nur Texnogroupdan котёл olib berasan, ha? Shu ko'mirli котёл larni hech ham ishlatmaganman-da. Axir do'stmiz-ku, ha? Olib berasan, ha? Ha, albatta olib beraman. Aldamayapsanmi? Kelishdik, og'ayni. 别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿硕茶具，他研墨下笔，直接给我四个字帅。大展宏图，大师亲手提笔字。大展宏图，搬来放在办公室，哎，大展。